Barchaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Nasim Xolov. Do'stlar, Toshkentda kunma-kun irqiychilik, mahalliychilik kuchayib bormoqda. Ayniqsa sotsial setlar orqali, ya'ni internetlar orqali butun viloyatliklarda qishloqlar, isqirtlar yoki xariblar degan laqablar bilan haqorat qilishga davom etishmoqda. Hozir ham do'stlar yana bitta bir isqir chiqdi. Bilmadim, bu ham bir mojit nogrondir, mojit o'zi viloyatdan kelgandir, lekin yana xariblar deya qo'shig'ini aytishni boshladi. Menimcha bu ham o'sha 15 kunlik sanatoriyaga ketish niyati bor. Marhamat, videoni ko'ramiz. Men bu xarib desa xafa bo'lasizlar-da, yana faqat men viloyatlik tupoy da yozibdi, negativli da. Xarib desa yana, u bilyapsiz, nima deb yapti, bilan chistimizga tiyapti dedi-da, men hatto bu xul qiziga yozib o'tirardi. Viloyatliklarni qiz bolaning jinsiy a'zosini ko'rmagan xariblar deb haqorat qilgan qiz ijtimoiy tarmoqlarda keng noroziliklarga sabab bo'lmoqda. Aytishlaricha, Toshkentlik 2004-yilda tug'ilgan qiz Instagram tarmog'ida Arabiyas taxallusi bilan tanilgan. Endi shu va shunga o'xshaydigan qizlarga ikki og'iz gapimiz, iltimoslardan tezroq erga teginglar. Jaq ichib ketayotgan bo'lsa, publikaga chiqib butun qishloqlar, butun viloyatliklarga osilish kerak emas. Hurmatli ota-onalar, iltimos, qizlaringa yoki normalni tarbiya beringlar, yoki o'g'il tug'ishda harakatini ko'raveringlar. Qisqacha va lo'nda qilib gapirgan gapim shu bo'ldi. Boshqa hech narsa deya olmayman. Qolgan gaplarni hammasini barcha viloyatdagilar, sevgisxorlarni albatta kommentariyada yozib qoldirishadi. Bugun kechasi bilan mazza qilib kommentariy o'qinglar. Charchamanglar. Patentlaring kuymasligi uchun trudovoy dogovor, uvedomleniya kerak bo'lsa va registratsiya xizmatlari kerak bo'lsa, albatta ekrandagi nomerlarga telefon qilishlaring mumkin. Rossiyadagi vatandoshlarimiz diqqatiga, agarda siz Rossiyadan turib yaqinlaringizga eng zo'r kursda pul yubormoqchi bo'lsangiz, unda sizlarga TestPay ilovasini tavsiya etaman. TestPay orqali siz Rossiyadan turib yaqinlaringizni UzCard'iga, Humo kartasiga, GazSuv svetlariga, telefonlariga va internet provayderlariga eng zo'r kursda pul yuborishingiz mumkin. TestPay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni xursand qiling. Siz ham bir ishlatib ko'ring, hali bizga rahmat aytasiz.